Assalomu alaykum. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan qo'lyozmamiz ulug' mutafakkir shoir Alisher Navoiy hali o'zi tirikligi chog'ida zamonasining mashhur xattotlaridan Sultonali Mashqadiy tarafidan ko'chirilgan G'azaliyot devoni qo'lyozmasi hisoblanadi. Ushbu qo'lyozma Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik instituti asosiy fondida 790 raqami bilan saqlanmoqda. Mazkur qo'lyozmani mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Asl muqovasi teri va karton uyg'unligida ishlangan muqova va ustida demak naqshlar, o'sha turli xil sharq kitobat san'atiga oid bezaklarni ko'rishingiz mumkin va o'rtada shamsa hamda uning ikki atrofida lola tasvirlari tushirilgan. Muqovada muqovasozning sahofning kimligi tamg'asi yo'q, ya'ni noma'lum. Bu ham tabiiy hol, chunki muqova tamg'asida sahof o'zining ismi sharifini qoldirib ketishi bu keyingi asrlarda boshlangan va shuning uchun, ya'ni bu qo'lyozma Navoiy davrida ko'chirilgan va uning muqovasi ham o'zining asl muqovasi bo'lganligidan sahofning ismi yo'qligi bu tabiiy hol hisoblanadi. Demak, muqovani asosiy qismi qora rangda, qolgan chetlarida o'sha jigarrang naqshlar ishlanganini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, qo'lyozma o'sha davrda urfda bo'lgan, ayniqsa saroy kitobat san'ati uchun keng istifoda qilingan shu ipak qog'ozga ko'chirilgan. Uning dastlabki forzats varaqlarida keyinchalik ishlangan turli xil naqshlarni ko'rishimiz mumkin va gullarning rasmlarini ko'rishimiz mumkin. Qo'lyozmaning qo'lyozma asarning asosiy qismi boshlanadigan 1B va 2A varag'ida 15-asr Hirot kitobat san'atiga oid nihoyatda ko'rkam frontispis ishlangan. Ushbu frontispis zarhal va boshqa ranglar uyg'unligida ishlangan bo'lib, u simmetrik ravishda ikkita varaqqa teng chizilgan. Va mana shu frontispisning o'rtasidan devonning birinchi g'azali, ya'ni Ashraqat min aksi shamsil kasi anvoril xudo deb boshlanuvchi g'azal ikkiga bo'linib joylashtirilgan. Va frontispisni ham mana ko'rishingiz mumkin, juda ham nozik did bilan, yuksak saviya bilan chizilganligini, albatta bu 5 asrdan buyon saqlanib kelayotgan qo'lyozma kitob bo'lganligidan sal ranglari xiralashgan bo'lishi mumkin, biroz uringan bo'lishi mumkin, lekin 5 asrlik kitobga nisbatan hali ham saqlanish holati juda yaxshi deb ayta olamiz. Va xuddi shu frontispis ishlangan 2A varaqning o'zida biz ikkita muhrga ko'zimiz tushadi. Ulardan biri bodomsimon muhr, ikkinchisi esa ko'zisimon muhr hisoblanadi. Bu muhrlarning har ikkalasi ham Qo'qon xoni Amir Umarxon muhri hisoblanib, bu mazkur qo'lyozmaning ma'lum bir muddat Amir Umarxon saroy kutubxonasida saqlanganini ifoda etadi. Demak, ushbu qo'lyozmani tarixi haqida gap ketganda, uni Qo'qon xonlari ham mutolaa etganligini anglata oladi. Xo'p, endi umuman keling Alisher Navoiyni lirikasiga, uning devonlariga bir muddat to'xtalib, bular haqida qisman ma'lumot berib o'tsak. Bilamiz, hali Alisher Navoiyning o'zi devon tartib bermasidan oldin uning muxlislari, she'riyatining ixlosmandlari tomonidan bir devon tuziladi va u fanda keyinchalik ilk devon nomini olgan. Mana shu ilk devondan so'ng Navoiy yana hali o'zi devon tuzmasidan burun endi Hirotning o'zida emas, balki qo'shni bir davlatda, hozirgi Eron Islom Respublikasi hududlariga to'g'ri keladigan o'sha paytlarda Oqqo'yunliklar sulolasi hukmronlik qilgan hududlarda Alisher Navoiyning she'rlari yana devon holiga keltiriladi va shoirning ikkinchi devoni tuziladi.
Demek bu bizge malum bölgen hala şair ozu divan tuzmagan paytta koçarılgan iki divan. Yani birincisi oşa Hirat'ta 1464-65 miladi yıllarga doğru geladı. Tuzulgan ilk divan. Onu ham Sultan Ali Maşkadi koçurgan. İkincisi ise şartli ravishda fanda Oqqo'yunli Muxlislar devoni nomini olgan va milodiy 1471 yilda kitobat qilingan Oqqo'yunli Muxlislar devoni demak Anisi Xorazmiy tarafidan asli Xorazmlik bo'lgan va ota bobolari shu Oqqo'yunlilar sulolasi hukmronlik qilgan yerlarga ko'chib ketib o'sha yerda istiqomat qilgan mashhur xattotlardan hisoblanadi. Anisi Xorazmiy ko'chirgan. Va Navoiy bu ikki devon tartib berilgandan biroz muddat o'tgach endi o'zi tomonidan Badoil Bidoya devonini tartib beradi. Va Badoil Bidoya devonini hozircha fanda Navoiy hali o'zi tirikligi paytida ko'chirilgan 6 ta qo'lyozmasi fanga ma'lum. Demak, bu 6 ta qo'lyozmani tarkibi, bir-biridan farqli jihatlari barchasi buni o'zi alohida bir masala. Navoiyshunoslikda, navoiyshunoslik bilan bog'liq bo'lgan matnshunoslik, manbashunoslikda o'rganilishi lozim bo'lgan va o'rganilib kelayotgan alohida masalalar sirasiga kiradi. Navoiy o'zi tomonidan tartib bergan yana bir devoni Navodirun Nihoya deb nomlanadi. Bu ikki devonni tuzgani haqida Navoiy demak Xazoinul Moniy mana shu ikki devondan keyin ma'lum bir muddat o'tgach o'sha ikki devon tarkibidagi she'rlar va undan keyingi davrda yozilgan barcha she'rlarni deyarli barcha she'rlarni o'z ichiga qamrab olgan Xazoinul Moniy devonlar majmuasini tuzganida va uning debochasida ma'lum qiladi. Ya'ni bu bilan Xazoinul Moniyning debochasi bilan bu devonlarimni 3-chi debochasi hisoblanadi. Bundan oldin Badoil Bidoya va Navodirun Nihoya devonlariga debocha yozgandim kabi ma'noda demak avvalgi devonlarini nomini ma'lum qilib ketadi. Albatta Badoil Bidoyaning hozir biz sanab o'tganimiz 6 ta Navoiy tirikligi paytida ko'chirilgan qo'lyozmalarida ham va Badoil Bidoya emas boshqa devonlar sirasiga mansub bo'lgan qo'lyozmalarning boshlanishida ham biz Badoil Bidoyaning debochasini ko'p marta uchratamiz. Ya'ni qo'lyozma holida bizga Badoil Bidoyaning debochasi yetib kelgan. Ammo afsuski Navodirun Nihoya, ya'ni Navoiyning o'zi tomonidan tuzilgan ikkinchi devonning debochasi, ya'ni debochali Navodirun Nihoya qo'lyozmasi bizgacha yetib kelmagan. Ehtimol qaysidir fondda, ya'ni xorijiy fondlarda hozir ushbu qo'lyozma saqlanayotgan va hali fanga ma'lum bo'lmagan bo'lishi ham mumkin. Har holda hozirgi navoiyshunoslikda Alisher Navoiyning devonlariga ilova qilgan ikkita debochasi ma'lum, ya'ni bular Badoil Bidoyaning debochasi va Xazoinul Moniyning debochasi hisoblanadi. Endi biz hozir siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan, suhbatlashmoqchi bo'lgan mana shu qo'lyozma esa mana shu jarayonlarning o'rtasida ko'chirilgan qo'lyozma hisoblanadi. Ya'ni 1000 milodiy 1492-93 yillarga to'g'ri keladi. Hijriy 898 yilda Mashhadiy tarafidan ko'chirilgan ushbu G'azaliyot devoni qo'lyozmasi. Demak, Badoil Bidoya va Navodirun Nihoya tartib berilgan. Xazoinul Moniy esa endi tuzilishga, tartib berilishga boshlagan bir pallaning o'rtasida ko'chirilgan bir qo'lyozma hisoblanadi. Bu esa nimani anglatadi? 2017 yilda filologiya fanlari doktori Aftondil Erkinov tomonidan bir maqola e'lon qilindi. Xazoinul Moniy proto devoni va uning o'ziga xos xususiyatlari mavzusida. Mana shu maqolada birinchi bo'lib shunaqa gipoteza ilgari surildi, ya'ni mana shu qo'lyozma 790 raqamli G'azaliyot devoni qo'lyozmasi Xazoinul Moniyning proto devoni bo'lishi mumkin ma'nosida. Proto devon atamasiga qisman to'xtaladigan bo'lsak, bilamiz, proto bu oldingi degan ma'noni anglatadi, ya'ni bir narsani boshlanishidan eng oldingisi, avvalgisi bo'ladigan bo'lsa, proto devon
O'zasida mumtoz adabiyot namunalari uchun, xususan Navoiy she'riyati, Navoiy devonlari uchun proto devon atamasini qo'llash biroz mushkul. Lekin fikrimizni agar 20-asr romanchiligi asosida tushuntiradigan bo'lsak, masalan, Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanini eng oxirgi hozir biz qo'limizda o'qiydigan nashr bo'lgan bir varianti va bu degani Abdulla Qodiriy bir o'tirishda mana shu variantni boshidan oxirigacha yozib tugatgan degan ma'noni anglatmaydi. Ya'ni hozirgi tugallangan o'sha biz qo'limizda kitob holida o'qiyotgan o'tgan kunlar to yozilgungacha Qodiriy buni ustida bir necha marta ishlagan. Va bu fanda ma'lum ham. Uning o'sha qoralama nimalari, nusxalari mavjudligi bor. Narsa adabiyotshunoslikda va xuddi shu masalani endi biz mumtoz adabiyotga, o'tmuş davr adabiyotiga taqab, o'sha davr adabiyoti misolida o'rganadigan bo'lsak, qanday tushuntirsak bo'ladi? Demak, ushbu g'azaliyot devoni Xazoinul Moni o'sha olimlarning ma'lumotlariga ko'ra 1492-98 yillar oralig'ida tartib berilgan deyiladi. Mana shu yillar oralig'ida, demak 92-93 yillarga to'g'ri kelyapti ko'chirilishi. Bu Xazoinul Moniyni tuzilishidagi eng birinchi qoralamasi, qoralamalaridan biri bo'lishi mumkin. Va ushbu qo'lyozmani sizda savol uyg'onishi mumkin. Kim tuzgan? Masalan, ushbu qo'lyozma devon kim tomonidan tuzilgan degan. Ehtimol buni shoirni o'zi tuzgan bo'lishi mumkin. Ya'ni boya aytganimizdek, Xazoinul Moniy tuzilish etaplari jarayonida turibdi va dastlabki bir qoralama sifatida o'zi tomonidan tuzilgan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam demak, Sulton Ali Mashhadiy yoki uning atrofidagi boshqa bir kotiblar tomonidan tuzilgan bo'lishi mumkin. Va oqqa ko'chirilib, kitob holiga keltirilgan bo'lishi mumkin. Endi nima uchun aynan Xazoinul Moniyni proto devoni deyilyapti? Aslida bu gipotezaga olib keluvchi fikrlar Hamid Sulaymonov, professor Hamid Sulaymonovning doktorlik dissertatsiyasida ham mavjud edi. Ya'ni qo'lyozmaning tuzilishi bizga Xazoinul Moniy tuzilishini juda ham eslatadi. Shu boshlanish g'azalidan boshlab, ya'ni Ashraqatdan boshlanayotgani, undan keyin birin-ketin boshqa devonlarni, ya'ni Xazoinul Moniy tarkibida 4 devon bor. Bu G'aroyibus Sig'ar, Navodirus Shabob, Badoil Vasat va Fawoidul Kibar devonlari. Mana shu 4 devondan deyarli hammasini tarkibidagi g'azallar bu qo'lyozmaning ham ichida borligi, masalan, va ketma-ketlik jihatidan juda ham o'sha alif harfi, b harfi misolida oladigan bo'lsa, ketma-ketlik jihatidan juda ham Xazoinul Moniyning ketma-ketligiga o'xshab tuzilgani mana shunday fikrlarni uyg'otadi. Ya'ni shu ma'noda ushbu qo'lyozmani aynan Xazoinul Moniy devon majmua devoni tartib berilish jarayonlarida bir qoralama sifatida tuzilgan proto devon deb atash mumkin bo'ladi. Endi bevosita qo'lyozmani o'sha ichki xususiyatlari haqida, uning tarkibi haqida gapiradigan bo'lsak, qo'lyozmada 333 g'azal mavjudligi o'rtaga chiqdi. 2020-2021 yillarda mana shu loyiha doirasida bu qo'lyozmaning faksimilesi ustida ishlandi va 2021 yilda ushbu qo'lyozma kitobning faksimil nashri amalga oshdi. Endi faksimile nashr bu manbashunoslikda qachon amalga oshiriladi? Qachon bunday nashrga talab bo'ladi, ehtiyoj bo'ladi? Odatda dunyo fondlari miqyosida olganda yagona qo'lyozmasi saqlanadigan va bu qo'lyozma ham yo avtograf, ya'ni dastxat nusxa yoki bo'lmasam o'sha muallifni o'zi tirikligi chog'ida boshqa kotib tomonidan ko'chirilgan qo'lyozmalar va fan uchun muhim bo'lgan qo'lyozmalarning hamda yana bir tomoni kitobati jihatidan ham faksimile darajasiga loyiq bo'lgan, ya'ni juda ham e'tiborni tortadigan, o'sha davr kitobat san'atining barcha nozik qirralarini o'zida jamlay olgan, aks ettira olgan qo'lyozmalarning faksimilesi nashr etiladi. Faksimile nashrlar bular go'yo rasm
holidagi nashrlar hisoblanadi. Ya'ni siz hozir qo'lyozmada ko'rib turganingiz mana shu varaqlarning hammasi, mana e'tibor beryapsiz, demak, har bitta varaqda boshqa-boshqa rangli ornamentlar uchrayapti bizda. Mana shularning hammasi shu dog'lari, ichidagi qo'yilgan masalan ba'zi bir mana varaqlarida boya aytdik Amir Umarxonning muhri mavjud deb ushbu qo'lyozma misolida olganda muhri boshqa hamma xususiyatlarini o'zida aks ettiradigan nashr turi hisoblanadi. Va hozir sizga mana faksimil nashrni ham ko'rsatamiz. Bu kitob demak 2021-yilda aytganimizdek Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik instituti loyihasi asosida fan nashriyotida nashr qilindi. Demak, qo'lyozma faksimilisi Bahrom Abduhalimov mas'ul muharrirligida va shu nashrga tayyorlovchi bu vazifasini bajarganman. Bu faksimilni amalga oshishida hamda ushbu faksimil nashrga 3 ta tilda, ya'ni o'zbek, ingliz va rus tillarida kirish qismlari, kirish tadqiqot qismlari ilova qilingan. Ushbu tadqiqot qismlarining muallifi esa filologiya fanlari doktori Aftondil Erkinov va Oysara Madaliyeva, ya'ni Kamina bo'ladi. Va bu kirish tadqiqotidan tashqari faksimilga yana 2 ta ilova, 2 ta ko'rsatkich taqdim qilingan. Bu ham bo'lsa mana shu qo'lyozma tarkibidagi, ya'ni 790 raqam bilan saqlanadigan qo'lyozma tarkibidagi 333 g'azalning barchasini matlalari keltirilgan holda bu g'azallarning Badol Bidoya, Navodirun Nihoya hamda Xazoinul Maoniyning tarkibiy devonlari, ya'ni G'aroyibus Sig'ar, Navodirus Shabob, Badoil Vasat va Fawoidul Kibarda kelishi yoki kelmasligi, ya'ni uchrash yoki uchramasligi haqidagi ko'rsatkichdan iborat bu birinchi ko'rsatkichimiz. Va buning natijasi shu bo'ladiki, demak, mazkur devonning tarkibidagi 11 ta nun harfi bilan yakunlanadigan g'azal Badoil Bidoya va Navodirun Nihoyaga kiritilmagan. Bu esa ushbu g'azallarning xronologiyasini bizga ochiqlab beradi. Ya'ni Navodirun Nihoya taxminan 1487 yillarda tuzilgan degan qarashga asoslanadigan bo'lsak, ushbu qo'lyozma tarkibidagi 11 ta nun harfi bilan tugallanadigan g'azal 1487 va 1492 yillar oralig'ida Navoiy tomonidan yozilgan degan bir faktni o'rtaga chiqazadi. Va ushbu g'azallardan ikkitasi esa shu nun harfi bilan tugaydigan 11 g'azaldan ikkitasi nimagadir Xazoinul Maoniyga kiritilmay qolgan. Ehtimol keyinchalik Navoiy tahrir paytida uni devonga kiritish fikridan qaytgan bo'lishi mumkin. Vazni bilan qiziqqanimizda juda ham qiziqarli bir hol o'rtaga chiqdi. Bu ham bo'lsa shu 333 g'azalning barchasi aruzning faqat bir vaznida, ya'ni Ramal Bahrida yozilgani o'rtaga chiqdi. Va mana shu ma'noda, ya'ni hammasi shu Ramal vaznida yozilgan g'azallarni matlalarini berib, Ramalning aynan qaysi shoxobchasiga tegishli va uning taqdisi qanday bo'ladi, bular bo'yicha ko'rsatkich ilova qilganmiz. Agar qiyoslaydigan bo'lsak, ikkalasida bir xillikni kuzatish mumkin bo'ladi. Ya'ni har bitta holat bu yerda faksimilda aks etadi. Ko'rib o'tganingizdek, o'sha naqshli gullar bormi? O'tishganroq muhr izi bormi? Bularning hammasi, demak, faksimil nashrida xuddi shunday holida aks etib turadi. Ana endi asarning asosiy qismi boshlanishiga keldik. Va mana bu yerda ham o'sha 15-asr kitobat san'atini hamma nozik qirralarini o'zida saqlab turgan holda, endi albatta hozir tilla ishlatish kitobga o'sha zarhal bilan ishlov berish masalasi biroz mushkulroq, chunki bu katta mablag' talab etadi, bu hech kimga sir emas va shu ma'noda sariq rangli, ya'ni o'sha tilla rangga mos qilib boshqa ranglarni uyg'unligida ishlangan nimalarni ko'rishingiz mumkin.
frontispisini ko'rishingiz mumkin va bu yerda mana muhrlarigacha hammasi qo'lyozmada qanday bo'lsa xuddi shunday aks etyapti. Ana endi biz sizga yuqorida muhr haqida gapirdik. Demak, qo'lyozmani bir necha varaqlarida Amir Umarxonning muhri ikki xil muhri tushirilgani haqida va buni esa o'sha ma'lum bir muddat ushbu qo'lyozma Qo'qon xoni kutubxonasida saqlangani va Qo'qon xonlari ularning avlodlari demak bu qo'lyozmani o'qigan bo'lishlari ehtimoli borligi haqida gapirib o'tgan edik. Umuman xulosa qilib aytadigan bo'lsak, demak bunday turdagi qo'lyozma devonlar haqiqatdan noyob qo'lyozmalar sirasiga kiradi, chunki birinchidan bu hali shu asarni yozuvchi muallif tirikligi paytida ko'chirilgani bilan muhim bo'lsa fan uchun, ikkinchi tomondan demak manbashunoslik, nusxashunoslik fanlarida uning har bitta elementi jihatidan, ya'ni barchasi o'sha davrning ruhiyatini aks ettirib bera olishi jihatidan muhim bir manba hisoblanadi.